Dadam mashina kalitini bermasa bermasin. Lekin WhatsApp kaliti bilan mashina ochaman. Dada o'zi ochilib ketdi. Dada eshitdi o'zi. Sendan so'radimmi kim ochdi deb? Ha, endi dada aytayapman-da. Mashina yo'q qo'yma dada. Ha, yaxshilab yo'q qo'y hamma, ishmatdan tur qilyapti. Shunga o'tib kelay. Ya, ha, buni hammaga changib yirtilib yopdi-ku. Buni qayerdan tozalayman? Bu bobomni borku butun urug' aymog'imni o'tganman deyman bu mashinada. Yaxshi ham shu mazkur juradi. Qo'shiq aytyapti, mazkur ishda magnitofon. Nasıl koyuyorsun? Dadam öldürdü. Tozalab bo'ldingmi? Ha, dada tozalab bo'ldim, ha. Sen tozalamay qo'shiq eshitib o'tiribsan-ku, o'char akilma turib o'lib qoladi. Dada, nima mana mashinamizni hammachilar yirtilib ketgan? Ammo shular sen qilgansan-da, kelasandan non yeysan ichiga, keyin ushoq tushar. Tushqin kamirasda. Zo'r bo'lay deb zamonlarda, mashin juvdim qishloqlarda. Va qarada bu molni qara, mashinning ustiga satilni chiqarib, ne? Chizib taylaysan mashinni. Qo'limga kelmaganda, bor jo'q qo'yapman nimani eplolmaysan. Yaxshi ham hammaga chirib ketgan mashina. Agar jintirab olsam ham, juvosh tugul, joniga ham yaqinlashmaykanman-da. Chala bardasti safedi chala dor, ama soibi chala oshqi zot.